Assalomu alaykum, Yangi bozor kanalining hurmatli obunachilari, akalar, ukalar, chorva ishqibozlar va simmental sigir ishqibozlari. Xudo xohlasa, 2025-yil. Bugun sanamiz nechi ekan? 14 oktyabr. Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumanida, akalar, simmental, shved, российский mollarimiz bor. Shu yerda qo'ldan kelgancha chiroyli qilib yoritib beramiz. Kanalimizga mehmonlar obuna bo'lib, albatta bittadan laykni bosib qo'yaverasizlar, akalar. Xudo xohlasa, mollar ko'rib, o'zlari bahosini berib, kommentariyaga fikrlarni yozib qoldiraverasizlar. Simmentallarni yonida ham bor, qonida ham bolalari bor. Tekshirib ko'rib olib ketaverasizlar. Qaysidan boshlaymiz? Bir boshdan boshlab olib chiqib, chiroyli qilib ko'rsatib beramiz. Laykni bosib, kommentariyani yozib turaverasizlar, aka. Mollar chempionlari chiqadi. Mana. Bu shved, qaranglar, buzog'ini originalligini, akalar. O'zi o'ta dahshat ekan mana shu bolasi. Mana shved molimiz. Mana. So'skalari ham to'rt to'rtta joyda ertalab sog'ayib, sutlari oqib ketyapti. Soatimiz necha bo'libdi mana? Ertalab 9 bo'libdi, akalar. Chiqishda davom etaveramiz mana. Российский qaranglar. Chempion. Mana. Nechinchi qoringa bu? Ikkinchi qoringa. Ikkinchi qoringa ekan, akalar. Turishini qarang molni. Simmental nomer 1. Bolasi nima buni? Bolasi xonajin. Bolasi xonajin ekan. Qonida 40 kunlik bor ekan, akalar. Ko'p qo'yilgan ekan. Urug' qo'yilgan ekan, urug'. Buzog'ini qaranglar, baquvvatligini. Chiketib yo'q umuman. Mana bu. Nechta sut beryapti bu? Ustaga beriladi. 30 litrga beriladi ekan bu. Tapilatma. So'skani qaranglar. Yumshoq ekan so'ska yelillari ham, akalar. Mana molimiz. Faqat olib kel. Hozir paqirgacha ko'rsatib beriladi. Yengil yengil. Ko'rasizlar hozir. Mana bolasini ko'rsating, aya. Mana buzoq. 16 yil. Buzoqni qaranglar. Qachi ko'p ketibdi buzoq. Berilari ham dahshat. Mana yerlari ham oq yanagan. Tur bolasi. Sutlari ham mashina. Qo'l apparat tanlamaydi. Yo'q, yo'q. Turaverib. To'g'ri hisoblaylik. Bo'ladi. Mana bu. Mana jonivor. Yetalab bering bitta qo'llarni bitta. Mana. Ha, narxi nechi pul? Narxi, akalar, 74 million ekan. Xonada 40 kunlik ham bor, tekshirib olib ketaverasizlar. Originali. Mana buzoqlar shoxlari kuydirib bergan. Tuzakka ham e'tibor berib berasizlar. Mabag'alar osilib ketgan. Aloqaga chiqaverasizlar. Mana do'stlar, keyingisi. Novvos bolaligi bu. Molni qaranglar, rangini qora qizil. Bolasi buqacha. Mana jonivor. Bolasi necha kunlik bo'ldi buni? Bunga ham 40 kun bo'lgan ekan, ketma-ket qo'yilgan ekan, akalar, mollar. Narigi sherigi bilan. Mana mol. Molni qaranglar. 32 suti bor mana bolani. 30 tadan oshiq ekan suti. Mana buzoq. Sutlar ham sog'ib. Mana tutalarni ko'ringlar, to'rt to'rtta joylar, akalar. Mana kallalari ham o'ta chiroyli. Germanskiy variant. Bolasi nima haqida? Germanskiy variant. Mana buzoq. Bola polvon. Güzel qarang, baquvvatligini. Polvonligini qaranglar, akalar. Nechi pul bu? 75 million. Bu 75 million ekan, akalar. Aloqaga 30 ta sutga olib ketaveradi. 30 litr sut olib ketaverar ekansizlar, bemalol. Yerlarni ham ko'rsatib beraman. Suvalari ham, bichimlari ham o'ta chiroyli, akalar. Qo'limga ham faqat olib kel. Olib kelingchi. Mana aka. Qo'l apparat umuman tanlamaydi o'zi. Kuchalari yaxshi, moshina. Qo'qi. Tushiradi, nima qilmay tur oshni? Mana. Mol juda o'ta yuvvosh. Kelib ko'rib ketaverasizlar. Tutalar вообще мощный. Bo'ladi. Qo'l apparat umuman tanlamaydi. Mana turishi. Mana buzog'i. Aloqaga chiqaverasizlar. Tirs tirs. Mana akalar, швед so'ragan aka ukalarimizda motoko'piydi. Bir dona bor. Soni bir dona. Va qanday qilaylik? Bolasi ham bitta e'tibor beringlar, buzoq ham o'ta original tug'ib yuborgan akalar. Sekinroq. Mana molimiz, akalar. Toza germanskiy швед. Buzoq necha kunlik bo'ldi bu? Bu 45 kun. 45 kunlik buzoqni ko'ryapsizlar ham uni. O'zi o'ta bir xil. Mana buzoq. Mana enasi ham, akalar. Mana yelinlari ham original. Vazirlar tushadi to'lovini. Bo'ladi. Yetar abang. Bunga urib qo'yilganmi? Yo'q. Oyoq qo'llari, akalar. Бирка nomerlari ham germanskiy. Toza germanskiy molimiz. Buzog'i o'ta dahshat ekan mana. Toza germanskiy, bitlarni 30 litr sut berilar ekan, mana бирка nomerlari. Bolasini qo'yib yuboring, bo'g'ilib qolyapti. Qochadi-da bola. Mana bitlar. Mana бирка nomerlarni ko'ringlar, akalar. Germaniya. Germanskiy. Toza. Mana mol. Molni yeb ichishi, tutaylari hamma yo'g'i zo'r. 30 ta sutga. Ay, jonivor. Mana oyoq qo'lini ko'ryapsizlar, akalar. Burada defekti yo'q mollarda. Oyog'ida, qo'nida, yelinida hamma yo'g'ini ko'rib, shu yerda topib ketaverasizlar. Nechi pul buni narxi? 72,5 million. Narxi 72,5 million ekan. Bolasi qo'y. Qo'yib yuboring bolasini. Mana turishini qaranglar. Yoniga bitta qo'ying bolasini. Mashalloh, akalar. Molni ko'brasi chiqdi-yu mana. Rossiyskiy номер один ekan. Turishini qarang bu jonivorni. Voy jonivor. Bu nechinchi qoringa tuqqan bu? Ikkinchisini tuqqan, bolasini o'g'li. Ikkinchi qoringa tuqqan ekan, bolasi buqacha ekan, akalar. Mana. Buzog'ini qaranglar. Mana buzog'i. Qarang, rangini ham tilag'agan rangi. Mana jonivor. Nechta sutga beramiz buni? 30 ta sutga beramiz. 30 litr sutga ekan. Bolasi buqacha. Sog'ib ko'rsatamiz hozir. Sog'ilishlar jarayonlarini ham bitta ko'rasizlar o'zlaring. Molni qaranglar. Rossiyskidan bunaqasini ko'rganim yo'q edi anchadan o'zi. Mol katta ekan mana. Mana. Bitta sog'ilishlarni ham ko'rasizlar. Bolasi. To'ylarni. Buzog'ini qaranglar. Buzog'i ham dahshat. Mana turishlari. Shoxlari ham o'ta chiroyli ekan. Sifat. Mana akalar, molimiz o'zi o'ta yuvosh. Shap umuman tanlamaydi. Joyini qaranglar. Yuvordi jonivor. To'g'ri to'g'ri olasan. Mana mol. Mol hamma o'zi. 30 ta suti bor. Korobkalarga ham o'zi ham bahosini berasiz. Nechi pul narxi buni? Narxi 73 million. Narxi 73 million ekan. Eski Soyuzni molidan bu. Mana. Hamma yo'g'i. Aloqaga chiqaverasizlar, akalar. To'xta, mana qilaylik. Ha, shuni yaxshi gapni. Mana akalar, keyingisi oxirgisi. Oxirgisi mentalimiz. Ronaldo. Turishini qarang buni, Ronaldo ekan. So'zchalari hamma yo'g'i zo'r ekan buni ham. Mana jonivor. Qo'l apparat tanlamaydi bu. Qo'l apparat umuman tanlamas ekan. Turishini qarang. Mashalloh. Mana qarang, molni. Turish o'ta noyob ekan bu jonivor. Mana qarang. Tag'i yo'q qo'y bolasi. Bitta tursin chiqarib bitta. Mana. Hayda bo'ldi. Mana jonivor akalar, ko'rib bahosini beringlar buni ham. Bu nechinchi qoringa tuqqan bu? Bu ham ikkinchi qoringa tuqqan ekan. Bolasi novvosmi? Urib qo'yilgan. Bolasi buqachami? Xunaji bo'ladi. Bolasi xunajin ekan. Shu. Mana molimiz. Yelillari ancha-muncha Qo'lda maza qiladigan. Bunaqa uzun bo'lmaydi. Nechta sutga bu? 34 ta, 35 ta sut. 30 tadan oshiq ekan suti. Molni qaranglar. Erkatoy. Molni oldi ko'ti ham bir xil ekan. Bitta sog' beringlarchi. Hozir bitta yelillarni ko'rasizlar aka, sog' beramiz. Keling. Mana yelillarni ko'ringlar akalar. Qaranglar uzunligini. Rosa qo'lga solib. Bo'ladi. Yelillari zo'r ekan. Qo'shib qo'ying. Nechi pul narxi bu? Narxi 76 million. Narxi 76 million ekan. Bo'yga qarab narx berish yo'q. Molni ko'rib olib ketishlarni tavsiya qilaverman akalar. Shu yerda sudda ko'rib narxini gaplashib olib ketsalar yaxshi bo'ladi. Aloqaga chiqaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Nimalarga nechi berasizlar akalar? Bu rossiyskiy molimiz. Ha, chekida qarang. Kiram. Chet elbas akalar. Marg'ilonda bo'lyapti Qo'y, kiram. Shuni qaranglar. Mashim nomer 1. Rossiyskiy nomer 1 kobrasi akalar. Kilichka kobra. O'ta yirik narsa. Bola buqa. Bolasi buqa. 30 ta sutga beriladi. Ikkinchi qoringa tuqqan. Narxiga aloqaga chiqaverasizlar. Molni qaranglar. Jonivorni. O'ta dahshat shoxlari ham kelib olgan, o'ziga yarashib olgan. Narxiga aloqaga chiqaverasizlar. Qarab keyingi.